20 ming koning ostida Teyya, Gezova, Kia Jipodan bir kelib qoldi. Film sirvatmay shash turasizlar. Mashina 2012 yili 3 oyning mashinasi. Shingyan bo'lsin, kelar yil 3 oygacha bor. Mashina har qanday jihatdan sifat kapolat bo'shang biraman. Ma mashina Chengdudan 170 km, 180 km yiroqlikdan o'zim bir qo'liq haydab kelgan mashina. Diben usqan motor ko'rib beksaz. Shingyan bo'lsin, kelar yil 3 oygacha bor. Mashinaniki hech qanday nom xolis yo'q. Urib so'quloq olmas sudqaga o't ko'ga avval mavjud emas. Mashinada 2023 yilniki 90lik terenchi gaz var. Ama mashinaniki zapas chaq miyat bajma ag'inlar. Bayat yaqin man mashinani yuvib zopin tatima deb miyaga ep qo'ydim. Man sepirma. Nimishqan bu qora mashina shu eshik to'polaksiz ekan. Shagird balni yuvib tayyoq qo'yang desam, shagird balning jiqlari Shinjonga yetib o'ynagan ketdi, o'zim yolg'iz qolibdim. Sizdan xod ko'rsangiz bo'ldi. Mashina bek pokiz, mavsum bo'g'a furg'a avval yo'q. Pulisi quloq xo'sh yoqadiganlar beri batalish yo'q. Barmoqliq ajma mana 19 800 ga qo'yib olsangiz bo'ldi. Bir ko'k ketishim yo'q ag'inlar. Ondan mani keyindan yana bas muvaffaq sizdan xod mashinalar bor. Ta'tibirma film servetmay shash turasizlar. Qo'llab berganligiga rahmat.